Ota 18 yil, 19 yil, 20 yil bir qizni katta qiladi. Kaftida ko'tarib katta qiladi. Dunyolarga almashtirmaydigan ne'matim deydi. Ne orzular bilan bir qizni uzatadi. Bechora qizcha borgan joyda otaning uyida malikalardek bo'lib o'sgan. Otaning malikasi bo'lgan, otaning erkasi bo'lgan, qalbini to'g'ri bo'lgan, lekin bir xonadonga kelin bo'lib borib bu yerda azor ko'ryapti. Jabr ko'rsatishyapti. Biz imomimiz elning ichida yuribmiz. Yaqinda bir aka kelib, mana shu xonada meni oldimda yig'laganini ko'rsangiz. O'zi bitta qizim bor, qora aka deydi. Meni gavharim, bu tilloyim, dunyodagi eng katta Allohning bergan ne'mati mana bu qizim. Meni qizim, shu qizim meni ko'rmasa ichki qoladigan darajada. Shunaqa mehr berib yuborganman. Endi u borgan joyda qaynonani qilayotgan ishini ko'rsangiz deydi.